Ijtimoiy tarmoqda chegarachi askar va fuqaro o'rtasidagi mojaro tasvirlangan video tarqaldi. Davlat xavfsizlik xizmati bu holatga munosabat bildirdi. Nima qilib yuribsiz bedi? Nima qilib yuribsiz bedi? Nima qilib yuribsiz bedi? Qaysi qizga keldi? Bor chegarangi sur bedan. Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani chegara hududida chegarachi askar bilan fuqaroning o'zaro bahslashganligi aks etgan video internetda tarqaldi. Bu holat yuzasidan Davlat xavfsizligi xizmati izoh berdi. Ma'lum qilinishicha 9-avgust kuni Yangiqo'rg'on tumanining Mamay mahalla fuqarolar yig'ini chegara oldi hududida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari chegara naryadi. O'z xizmat faoliyatini olib borayotgan vaqtda hududda istiqomat qiluvchi mahalliy fuqaroga duch keladi. Mahalliy aholi va chegarachilar o'rtasida sun'iy kelishmovchilikni keltirib chiqarish maqsadida fuqaro chegara naryadiga nisbatan turli tuhmat va bo'xtonlarni bildirib, o'zining uyali aloqa vositasiga tasvirga oladi. Ta'kidlanishicha, mazkur hududda chegara buzuvchilar tomonidan bir necha bor qonun buzilish holatlari amalga oshirilib, noqonuniy ravishda narkotik va kontrabanda vositalarini olib o'tishga harakat qilingan. Bu barcha holatlarning oldi olinib, qonunbuzarlar tegishli tartibda javobgarlikka tortilgan. Shu bois ushbu yo'nalishlar chegara naryadlari tomonidan muntazam tarzda nazorat qilib boriladi. Qolaversa, O'zbekiston Respublikasining davlat chegarasi to'g'risidagi qonunning 39-moddasida davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari joylarining har qanday uchastkalarida chegara naryadlari joylashtirish hamda harakat qilish, transport vositalarini belgilangan tartibda ko'zdan kechirish huquqiga ega ekanligi belgilab qo'yilgan. Tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ushbu fuqaro bilan suhbat o'tkazilgan. O'zining amalga oshirgan xatti-harakati noto'g'ri ekanligini va pushaymonligini bildirgan. Hozirgi vaqtda ushbu fuqaroga nisbatan sodir etgan qilmish uchun belgilangan tartibda chora ko'rish ishlari olib borilayotgani ma'lum qilingan. Chegarada yurishing kerakmi? Chegarada yurishing kerakmi? O'zing tanishtir. Chegarada yurishing kerakmi? Tanishtir. Tanishtirmaymi? Nimaga? Tanishtirmaymi? Nimaga? Tanishtirmaymi? Uying qaysi? Sizga nima? Uying qaysi? Chegarangiz qayerda? Mana chegara. Qani chegara? Qani sim? Qani sim? Mana shu desam uying bormi? Qani sim? Mana mani uy. Qani uy? Mana dalam mana. Xo'p. Shu yerda shuncha qiz yurdi. Nima qilib yursiz bu yerda? Qaysi qiz? Ha? Mana qizga nima ishim bor? Aylanib yuribman tekshirib. Nima sabab? Chegarada turmaysizmi? Qani bir joyda tur deb kim aytgan? Ha? Chegarada yurishingiz kerakmi? PPS yuradi aholining ichida. Qurol bilan yurishsiz bu yerda. To'g'rimi? Birorta muammo bormi? Qo'rqadigan narsalaringiz bormi? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Bir narsadan qo'rqmaysizmi? Nima uchun bu yerga kelyapsiz? Ayol kishi bor bu yerda. Kim bo'lasiz? Boshqa yoqdansiz. Boshqa chastdansiz. To'g'rimi? Nima qilyapsiz bu yerda? Xo'p, mana mayda. Chegaraga chiqib ketding aka. Yaxshi edi, chiqib ketdim. Sizlar tushunib to'g'ri yursiz. Chaqiratmaga chiqasiz. Men buradan robot asab qo'yibdi. 1998-yilda Yangiqo'rg'on tumani 10-nazor bolalarga tug'ilgan. Hozirda chegara hududidagi fermer xo'jaligida ishlayman. Shu yilning 9-avgust kuni chegara hududidagi fermer xo'jaligida ishlayotgan vaqtimda chegara xizmatini o'tayotgan vaqtda va chegarasi xizmat holatiga qarshilik qildim va uning kuchi bilan o'zimni urushtirdim. Buyruqlariga bo'ysunmadim va o'sha holatni videoga oldim. Bu videoni mamlakat grupasiga tashladim va hozirda tushunib yetdimki juda katta ayb ish qildim. Shu ishimdan minnatdorman, pushaymonman. Iloji bo'lsa mani kechiring. Bundan boshqa qaytarilmaydi. Iltimos qilaman, kechiringlar.